Qo'shimcha e'tirozingiz bormi? Hozirgi tadbir bo'yicha. Sizda aka. Xalqimizda ko'r-ko'rni qorong'ida topadi. Qabiladagi naql bejizga aytilmagan. Karmanalik Komil va uning hamtovoqlari ham dastlab 2020-yilning mart oyida xo'roz urushtirish o'yinida bir-birini topgan u aka-uka tutingan. Halol ishga boshi birikmagan kimsalarning holiga voy deb shuni aytadilar. Beozor jonivorlarning uvoli sabab bugun xayrsiz ish ko'ngilsiz yakun topdi. Arzimagan pul evaziga katakka in qurgan qimorbozlar so'nggi manzilga yetib keldi. Ularning navbatdagi yig'ini Karmana tumani ichki ishlar bo'limi, jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tungi tezkor tadbir davomida fosh etildi va xolislar ishtirokida o'yinga tikilgan umumiy qiymati 516 ming so'm va 50 AQSh dollari pul mablag'lari hujjatlashtirib olindi. O'rtog'im Komil uyiga xo'rozlarni tomosha qilishga bordik. Keyin shu yerga choy ichishga ketdi. O'sha bitta jo'ramiz ochko to'rttalik ochko yig'ar o'ynaymiz dedi. 5 ming qolgan tashlaydi dedi. Uyga bachalar jo'ramlar kelgandi. Karta o'ynab bunaqa qo'ldingmi? Kechirim so'rayman, bilganim yo'q. Nima uchun o'ynashlariga ruxsat berdingiz? O'ynashini bilganim ham yo'q edim men. Ular prosta xo'rozlarni borib tomoshaga kelgan edi. Umuman bilganim yo'q edim. Ayni paytda Karmana tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan mazkur jarayonga huquqiy baho berish hamda aybdorlarni tegishli tartibda jazolash maqsadida tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom etmoqda. Karmana tumani Talqoq mahallasida yashovchi fuqaro Uroq Komil Niyatovich qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarni tashkil qilganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan Karmana tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.